بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، oldingi darslarimizda biz Imom Shofiy rahimahullohning tolib ilmga ilmga yetish uchun aytgan ko'rsatmalari haqida gaplashayotgandik. Aytgandilarki, "Ahi lan tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsilaha bi bayan." Birodarim, ilmga faqatgina 6 narsa bilan erishasiz. Uni tafsilotini sizga bayon qilib beraman. Zaka'un va hirsun va ijtihadun va bulg'o va irshadu shayxin va tulu zamani. Zakovat, aql, harislik, ijtihod va yetarli mablag' va ustozni ko'rsatmasi va uzoq zamonlar. Ilm uchun uzoq zamonlar, mana shu tulu zaman degan joyga kelib to'xtagan. Ilm olish yo'lida talab ilm qisqa muddatlar ichida hamma ilmlarni egallay olmaydi. Balki unga uzoq vaqtlar kerak. Kerak bo'lsa butun umrni olishi mumkin. Shuning uchun ham asosiy e'tibor qaratiladigan narsalardan biri talab ilm bu yo'lda tadrijga e'tibor berish kerak. Tadrij, manhaj, tartib bilan ilm olish kerak. Katta-katta olimlarni ham mana shu holatini ko'ramizki, asta-sekinlik bilan, tartib bilan, tadrij bilan, manhaj bilan yuqori darajalarga erishganligini ko'rasiz. Imom Zuhriy rahimahulloh tobiylardan biz ilmni bitta ikkita masala, bitta ikkita hadis qilib o'rgandik deganlar. Birdaniga odam qisqa muddatning ichida hamma ilmni bir yutib olgandek go'yo egalla olmaydi. Bu sekin-sekinlik bilan insonga singib boradi. Qarang, shunday katta olimlar ham boshida bitta masala, ikkita masala, bitta hadis, ikkita hadis qilib o'rgangan. Hozirgi ayrim talabalar birdaniga shu ilmni yo'q qilsa-da, bu ilm davomat bilan bo'ladi. Innamal ilmu bit-ta'allum, Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, ilm bu ta'lim olish bilan bo'ladi. Ta'lim olish degani o'z-o'zidan uzoq muddatlarni taqozo qiladi. Juda ham ko'p vaqtlarni o'z ichiga oladi. Shuning uchun ham bu yo'lda tartib, tadrij juda ham muhim. Aks holda talab ilmni umri zoya bo'ladi. Vaqtlari bekordan o'tib ketadi. Tartibga rioya qilinmasa. Ilm o'qiyotgan kishi bo'ladi-yu, lekin uzoq muddatlar, masofalar bosgandan keyin odam xato qilganligini tushunmaydi. Mana shu tadrij masalasida birinchi talab ilm yaxshi ustozni tanlab keyin kichik matnlardan boshlash kerak. Ya'ni bundan ham avval desak bo'ladi, birinchi tan olish kerakki, har bir talab ilm bu ilm tartibsiz bo'lmaydi, tadrijsiz bo'lmaydi. O'zi aslida butun hayotda hamma narsa tadrij bilan. Inson ulg'ayishi masalan, katta bo'lishi tadrij bilan, asta-sekinlik bilan. Bir ish qiladigan bo'lsangiz tadrij bilan, yuqoriga ko'tariladigan bo'lsangiz tadrij bilan narvondamasan, to'g'rimi? Birinchi ketma-birinchi bilan bo'ladi. Ovqat qiladigan bo'lsangiz oddiy masalan tadrij bilan bo'ladi. Osh qilish uchun hamma narsani qozonga solib, yarim soatdan keyin qopqog'ini ochsangiz, osh bo'lib qolmaydi. Bu nimadan keyin nima solish kerak? Bu ma'lum narsa. Avval bu, keyin bu, keyin sekin-sekinlik bilan ovqat pishadi. Shunga rioya qilinsa hayotda natija bo'ladi. Nega endi hamma narsani shu tan olamiz-da tadrij bilan ekanligini, ilmni tadrij bilanligini tan olamiz. Shuni tushuntirib bo'lmaydi-da, talabalarga. Odam qarshisidan chiqqan kitobni o'qib ketaversa, bu aks holda vaqti zoya bo'ladi, yutkizadi. Ilm o'qiyotgan kishiga o'xshaydi, lekin vaqtlar o'tish bilan tartibsiz o'qiganligi uchun boshlang'ich talab ilmlarga keyin dars bera olmay o'tiradi. Qalbida bir ilm jamlanmagan bo'ladi. Tarqoq holatda bo'ladi. Mana bular nima natijasi? Tadrij yo'lida. Ba'zi talab ilmlarda ham, hatto bu narsani uchratasiz yoki ustozlarda ham, ba'zi ustozlar ham rioya qilmaganligini ko'rasiz. Yillab shogirdlar o'qitgan shogirdlar ustozni orqasidan 4 yil, 5 yillab, 10 yillab, 20 yillab kerak bo'lsa yurgan, lekin bir ahli ilm ongli, fahmli talab ilmlar chiqmagan. Bu bolalar keyin boshqa ustozlarga boraylik desa, boyagi ustozlari javob bera qo'ymaydi. O'zini orqasidan yurarsa-da, yillab suzuradi. Yana aytib qo'yadi, daraxt bir joyda ko'karadi. Shunaqa maqol bor. Buni biroz to'g'rilab qo'yish kerak, shu maqol. Daraxt bir joyda emas, joyida ko'karadi. O'zini joyida ko'karadi. Ba'zi ustozlarga tushib qoladi talab ilmlar. Boyagi odam o'zi ilm berishga loyiq emas, layoqat yo'q bo'ladi. Va u ustozi ham baraka topgur o'zidan ko'ra aslohroq bo'lgan ustozlarga yo'llamaydi-da. Bor falonchilarga borib o'qi, shu mendan ko'ra aslohroq edi, yaxshiroq edi, loyiqroq edi. Unga borsang rivojlanasan. Ebla olmayapman deyolmaydi. Yillab orqasidan sudrab yuradi va yana daraxt bo'yida ko'karadi. Ha, bunday holatda daraxt ko'karish emas, chirsa chirib ketadiki ko'karmaydi talab ilmlar. O'smaydi oldiga. Rivojlanmaydi. Daraxt o'zining joyiga tushsa keyin ko'karadi. Masalan bir daraxtni odamlar yuradigan yo'lga, o'rtasiga, asfalt yo'liga ekib qo'ysangiz,
bo'ladi daraxt? Chopilib ketadi, yo'q bo'lib ketadi qurib. O'zini joyiga o'rnating, keyin ko'karadi. Tolib ilm agar joyiga tushsa, loyiq munosib bo'lgan manhajli programmali ustozi qo'liga tushsa, juda ham tezlik bilan yuqori darajaga chiqqanini ko'rasiz. Ustozlarga endi mana bu joyda eslatma. Ustozlar rabboniy bo'lishi kerak. Rabboniy ya'ni Alloh taolo aytgandek, "Valakin kunu robbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitoba va bima kuntum tadrusun." Allohning kitobini boshqalarga ta'lim berishingizda va o'zingiz dars qilib o'rganishingizda rabboniy bo'linglar. Rabboniy nima degani? Ulamolar aytganlarki, "Allazina yuallimuna sigoral ilm qabla kibarihi." Ular rabboniylar kichik-kichik ilmlarni katta ilmlardan oldin ta'lim beradiganlar. Qarang, mana bu ustozlarga, dars beruvchilarga tegishli bo'lgan narsaki, talab ilmni katta kitobga tushirib qo'yishdan oldin kichkina ilmlardan boshlab ta'lim beradi. Mana shu narsalarga rioya qilinsa, agar ikki tarafdan juda ham ko'p barakalarni ko'rishadi hayotida. Hatto katta kitoblarga talab ilm loyiq bo'lmasdan tushib oladigan bo'lsa, umri zoya bo'ladi. Zahar deyishgan ulamolar ba'zi. Kattalarning ilmi kichkinalarga zahar. Nima uchun? Chunki u mavzularga kiradi, unga umri ketadi, unga shubhalar kirib qolishi mumkin qalbiga. Shuncha odam sekin-sekinlik bilan yuqoriga ko'tarilish kerak. O'zi yetib boradi inshaalloh. Shu kitoblar hammasiga yetib boradi va tartib bilan o'qisa, ha demak, boyagi masalalarni hammasini o'zi o'qiydi mustaqil ravishda. Shoshmaslik kerak oldi. Va robboniyni boshqa tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarki, ulama fuqaha degan, ya'ni halim faqih bo'lganlar degan. Ya'ni odamlarga ta'lim berish o'zi bo'lmaydi. Qancha odamlarni qosh-qovog'iga qarab, masalan, ulardan dars olib, dars berib halim bo'lish kerak bu yo'lda. Odam va yana faqih bo'lish kerak. O'zidan nimadir bo'lish kerak. O'zida hech narsa bo'lmay, odamlarga chiqib olib da'vat qilish, dars berish bo'lmaydi. Arablar aytib qo'yadiki, faqir shay la yoti. Odamda o'zida hech narsa bo'lmasa, boshqaga bera olmaydi. Shuning uchun ham faqih ham halim bo'lish kerak deganlar. Ba'zilar o'zi muallim bo'lish kerak, olim bo'lish kerak va ilmiga amal qiluvchi bo'lish kerak deydi. Rabboniy. Ba'zilar Allohning yuzini istab ilm tarqatuvchi bo'lish kerak deganlar. Ya'ni qarangki, Rabboniyning sifatida shuncha narsalar aytilyapti. Ilmiga amal qiladigan, o'zi faqih, halim bo'lgan talabalarga kichkina ilmlardan boshlab ta'lim berib, keyin katta ilmlarga olib chiqadigan kishi bo'lish kerak. Mana bu tadrij, mana bu manhaj. Bu ayrim ustozlardagi yetishmayotgan sifatlar. Rabboniy olim demak, ilmiga amal qiluvchi bo'ladi. Kim o'zi ilmli deyiladi? Ilmiga amal qilgan odam. Gapi bilan amali bir-biriga muvofiq kelgan. Mana shu odam Rabboniy deyiladi. Ba'zi odamlar borki, Alloh asrasin, gaplari amallarga xilof. Bunaqa odamlarning ilmlari bo'g'izlardan yuqoriga o'tmaydi. Alloh asrasin. Bu juda ham yomon narsa. Odam gapiradi, o'zi amal qilmaydi. Yoki bo'lmasa, ichi bilan tashi bir-biriga xilof teskari. Mana bu eng foydasiz ilm deganida faqatgina bir balandparvoz gaplar, har xil da'volar, ichi boshqa narsa, tashi boshqa narsa. Ichi dunyo muhabbati bilan, kibr bilan, ujub bilan, riyo bilan, sum'a bilan to'la, lekin tashida o'zini taqvodor, solih kishi qilib ko'rsatadi. Mana bu robboniylikka zid narsa. Bu mahrumlik bu. Bu narsa mahrumlik. Abdulloh ibn Muborak rahimahulloh ilmni darajalarini aytib shunday deganlarki, ilmni avvali niyat deganlar. Birinchi ilm o'rganayotgan kishi birinchi yaxshi niyatli bo'lish kerak. Keyin istimo deganlar. Quloq solish. Talab ilm ilmni eshitish, quloq solishni o'rganish kerak. Keyin tushunish deganlar. Summal fahm. Qarang, bular eng qiyin narsalarda aslida. Niyat to'g'ri qilish, eshitish, tinglash, keyin tushunish, fahmlash. Keyin yodlash. Keyin amal qilish. Keyin tarqatish deganlar. Summan nashr. Keyin tarqatish odamlarga ilm deganlar. Ba'zi talabalar mana shu oxirdan boshlab olganda tarqatishga tushib ketgan ilmda. Hozirroq o'qib eshitib, odamlarga ilm tarqatishga kirishib ketgan. Birinchi niyat, keyin eshitish, keyin tushunish, keyin yodlash, keyin amal qilish, keyin oxiri ekan tarqatish. Abdulloh ibn Muborak rahimahullohning so'zlari bu. Imom Shofiy rahimahulloh ilm nima deb so'ralganda aytadilarki, "Al-ilmu ma qala Alloh va qala Rasul." Ilm bu Alloh aytgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan so'zlar mana bu ilmdir. Qolgan narsalar shunga yetaklaydigan bir vosita xolos. Sarf, nahv, usul, balog'a, mustaloh, masalan bu fanlar hammasi Alloh taoloning kitobini tushunishga olib boradigan bir vositalar xolos. Lekin g'oya mana shu kitob sunnat. Kitob sunnat ilmi. Shuning kim ilmli bo'laman desa, Qur'on sunnatni yodlash kerak. Busiz odam ilmli bo'la olmaydi. Endi bu uchun uzoq muddatlar kerak. Qarang, bir-biriga bog'lanyapti.
uzoq muddat ketadi bu narsalarga. Tolib ilm yodlamasa agar dalil istidlol keltirolmaydi. Qarang, tolib ilm bilan omma odamlar o'rtasida nima farq bor o'zi o'rtasida? Savol. Nima bilan ajrab turadi tolib ilm? Nimasi bilan tolib ilm? Shu yodda saqlab qolishi bilan istidlol keltira olishi, o'rnida dalil keltirish bilan tolib ilmda. Bo'lmasa omma odam bilan bir xil bo'lib qoladi. Omma oddiy odamni biror narsa aytib berishini eshitib ko'ring. Qaysidir bir oyatda kelganda, qanaqadir bir hadis borida shu islomiyatmanda hozir. Shu eshitgandim, qaysidir ma'ruzada, qaysidir kitobda o'qigandimda, qaray, hali manba esti yo'q. Bu sahobamidi, tobiyimidi yo bir qaysidir katta olimmidi? Mubohamatlardan iborat gaplar. Sanadlarni qo'ying hali. Kimligi esti yo'q hali qaysi kitoblarda. Ammo odamning holati shuda. Tolib ilm ham yodlamasa, umuman bir xil degan, umuman bir xil. Bu ham aytolmayapti bir narsani. Bu ham aytolmayapti. Kitobni ochmasa-ga. Kitobni ochsa olim, yopsa johil. Tarjimonda bu oddiy tarjima. Tarjima qilib beradi kitobni ochsa. Yopsa yo'q hech narsa kallada. Bu tolib ilm odamlarga biror narsa aytib bersa, odamlar savol so'raydi, dalil so'rasa nima deb javob beradi. Bu narsani bahs qilib aytib bermoqchi bo'lsa, masalan tahoratni dalilini aytib berishdi. Qaysidir oyatda tahoratni oyati kelgani hozir eslamayapman, o'qiganman lekin. Hadisda desa, hadis ham o'qiganmiz, o'qib o'tib ketganmiz, o'tib ketganda yodlamagan. Keltirib bera olmaydi o'rnida. Joyida keltira olmaydi yodlamagan odam. Ko'rasizmi, yodlamagan odam umuman bir xil. Usaymi rahimahullohni mana shu haqida gaplari bor. Biz yoshimiz ulg'aygandan keyin yoshlikda yodlagan matnlarimiz juda ham ish berdi. Chunki inson o'qigan kitoblari asta-sekinlik bilan esdan chiqib boradi. To'g'ri, ba'zi narsalar esda qoladi-yu, lekin aksar qismi esdan chiqib ketadi o'qilgan narsalar. Lekin yodlangan narsalar qoladi. Bo'lib ham yosh katta bo'lganda qanchalik foydasi bor ekan. O'qigan narsalarimizdan olgan foydalarimizdan ko'ra yodlaganlardan ko'proq foyda oldik deganlar. Usaymi rahimahulloh. Yodlashni foydasi shuki, ilm qalbingizda bo'ladi-da. Xohlagan paytingizda keltira olasiz shuni. Dalil keltirsangiz ham, istidlol qilib olib kelmoqchi bo'lsangiz, mana bu yodlashni foydasi. Ulamolar aytadilarki, ilm sen bilan yolg'iz holatda qolgan paytingda nima qolsa shu ilm degan. Yolg'iz qolgan holatingizni eslang, masalan, telefon yo zarar o'chib qoldi, kitoblar yo'q. Yolg'iz o'zingizsiz. Nima bor sizda? Odamlarni ichida masalan gapiryapsiz, gapir deyishdi. Gapirib bermoqchisiz nimandir. Nima bor sizda hozir? Qalbingizda nima bo'lsa, mana shu ilm bo'ladi sizda. Qalbingizda yodlangan, saqlangan narsa shu ilm bo'ladi. Ko'rasizmi, talab ilmiga mana bu uzoq muddatlar, vaqtlar qanchalik ahamiyatli ekanligi. Talab ilm Qur'onni yodlash uchun, hadislarni, matnlarni yodlash uchun juda ko'p vaqtlar kerak bunga. Ozgina muddatning ichida bu hammasini o'zlashtirib bo'lmaydi. Bu ilm bilan birga yashash bilan bo'ladi bu narsalar. Va sekin-sekinlik bilan zehn ham ochilib ketadi inshaalloh. Ba'zi ahli ilmlar o'zlari haqida aytib berganlarki, men bitta baytni, bir matndagi she'riy baytni bir kun ketardi yodlagan degan. Yodlolmadim degan. Shunchalik zehni past bo'lgan. Qarang, takror qilgan, murojaat qilgan bir baytga bir kunni sarflayapti. Aytaylik, mana Ibn Qoyyim rahimahullohning nuniyalaridagi bir baytni aytamiz hozir, misol uchun faqat. Harobu minar riqqi allazi xuliqu lahu va bulu bi riqqi nafsi va shaytoni. Odamlar Allohga qulchilik qilishni istamasdan qochib, ya'ni u uchun yaratilgan qulchilikdan qochdilar, lekin nafsni qulligiga, shaytonni qulligiga borib duchar bo'ldilar. Shu bilan balolandilar. Mana shu bir bayt she'rni bir kun yodlagan. Keyin bardavom bo'lib, oxiri o'zlari haqida aytib berganlarki, bitta o'tirishda 200 baytga chiqardim deganlar. 200 bayt. Mana bu nimadan? Uzun zamonlar o'zimizda ishlash bardavomlik bilan bo'lyapti narsalar. Bandani Alloh taolo haqiqiy sidiq bilan harakat qilayotganini ko'rsa, inshaalloh Alloh taolo o'zi ochib beradi. Faqat bardavomlik kerak. Keyin talab ilm yodlagan narsalarni murojaat qilib, doim qaytarib, takrorlab turish kerak bo'ladi. Imom Buxoriy rahimahullohdan qanday hadis yodlanadi? Qanday ilm esda qoladi degani murojaat bilan deganlar. Hamma katta olimlar holati shu bo'lgan. Juda ham qiyin narsada bu murojaat. Odam faqat oldinga ketgisi keladi kitobda. Yangi-yangi sahifalar qiziq ko'rinadi. Yangi-yangi kitoblar qiziq ko'rinadi. Lekin orqaga qaytgisi kelmaydi. Ustozlar aytadilarki, bilinki shu orqada ilm, oldida emas. Siz uchun ilm orqada, chunki orqani o'tdingiz-da, oldi sizga hali notanish. Shuning uchun orqadagi narsalarda ilm bor. Ko'p takror qiling shu narsalar. Shuning uchun ham siz uchun ilm orqada. Orqani ko'p takror qilish kerak. Shuning uchun ham maqolda aytiladiki, agar dehqon bo'lsang, shudgar qil, mulla bo'lsang, takror qil. Al-ilmu alifun va at-takror alfun. Ilm alif bo'lsa, takror alf, ming bo'lib ketadi.
10-15 ta o'qigan narsangizni takror qilsangiz, minglab, 2000lab, undan ham ko'p takror bo'lib ketadi masalan. Shu bilan qalbingizda ilm sobit bo'ladi. Nega Fotih surasi esdan chiqmaydi masalan? Kechasi uyg'otib o'qib ber desa o'qib ketadi inson. Yoki At-Tahiyyat masalan. Chunki ko'p takror bo'ladi. Nega yodlagan Qur'onlar, matnlar esdan chiqib qolyapti? Mana javobi. Chunki takror yo'q. Demak, ahli ilmlarning holati mana shunday bo'ladi. Hozir bizga ahli ilmlar deganda bir oxirgi chiqqan darajasi ko'rinadi-da. Yo'q, ular shuncha qiyinchiliklardan o'tib borgan deydi. Hammasi takror qilgan. Imom Ahmad rahimahulloh yodlagan narsalarni doim murojaat qilgan. Hamma muhaddislardagi holat shu o'zi. Bir kuni Imom Ahmad rahimahulloh hovlida hadis qaytarib yurganda bir kampirning uyida ijaraga turgan deyiladi. Nima bo'lganda ham bir kampir Imom Ahmad ko'p murojaat qilgandan yodlab oladi. Ya'ni Imom Ahmad hovlida haddasana fulan qola haddasana fulan qola deb hadis takrorlab yuraveradi ekan har kuni eshitib turgan kampir yodlab oladi. Shunda Imom Ahmadga nimcha ko'p takrorlaysiz bitta narsani? Ha men ham yodlab oldim-ku buni degan. Shunda qani aytib beringchi desa boyagi kampir aytib bergan. Hadisni yodlab olgan bo'lgan. Keyin Imom Ahmad rahimahulloh hadislarni takrorlamasdan qaytarmay murojaat qilmay qo'yadi. Ya'ni talib ilm dalil olmasin, mana Imom Ahmadlar ham qaytarmay qo'ygan ekan. Bu ya'ni hovlida qaytarmaydi kampirga eshittirib. Uyning ichida xonaga kirib qaytaradi. Bir hafta. Kampirni oldida qaytarmaydi-da, uyning ichida qaytaradi. Keyin bir haftadan keyin boyagi kampirga Imom Ahmad xola yodlagan hadislaringizni aytib beringchi deganda, nima edi, nima edi deb qoladi. Shunda mana shuning uchun biz takror qilamiz dedilar. Mana shuning uchun. Nima edi? Shu qaysidir hadisda, falon kitobda o'qiganmanda o'zi yodlagandim. Hozir esi kelmayapti-da, demasligimiz uchun takror qilamiz dedilar. U 10 15 ta o'qib qo'yish yoki ba'zilar bitta eshitishni yodlaydi masalan. Bu hech narsa emas. Asosiysi bu eslab qolishda. Yodlab olish, eshitib qo'yish hammaning qo'lidan keladi. Shuning uchun ahli ilmlar shundan olib aytadilarki, yodlashing kampircha yodlash bo'lib qolmasin deydi. Ya'ni murojaat qilmay qo'yma deganida bu. Bir cho'l joyga har kuni bir piyoladan suv qo'ysangiz, boshida bilinmas, lekin vaqtlar o'tishi bilan mana shu joy ko'l bo'ladi, anhor bo'ladi. To'g'rimi? Bir tomchi suv bardavomligi bilan toshni betonlar teshib o'yib tashlaydi. Suvning kuchida emas, davomiylikda. Demak, inson qalbiga yodda saqlab qola olmayotgan ma'lumotlarni, ilmlarni, matnlarni ko'p takror qilish bilan o'ylib qalbida saqlanib qolishga olib boradi mana shu murojaat. Yana talabalarga mana shu ilm yo'lidagi maslahatlardan biri bu qo'shimcha foyda. Bitta darsga qatnashish kerak boshida. Ba'zilar hammasiga eplayman deydi-da. To'g'ri, talab ilmlarning ichida ba'zi zehni kuchli bo'lganlar ular eplay olar, lekin aksar holatda ko'pchilikda holat unaqa emas. Bu darsdan chiqib unga kirgan, undan chiqib bunga kirgan hammasiga ulguraman deydi-da. Yo'q, aksar holatda shunday qilib yurgan talabalarni qarang, bebaraka bo'lgan bo'ladi deydi. Nechta darsga qatnashgan bo'lsa ham, hammasi chala bo'lgan. Biror kitobni boshdan oxirigacha o'qimagan bo'ladi, tuzuk. Orqalardan dars bera olmaydi. Nega? Chunki betartib ilmi puxta bo'lmagan. Keyin yana talab ilmlarga mana shu manfaatli bo'lgan maslahatlardan biri olgan foydalarini yozib ketish kerak. Yozib borish kerak bular. Juda ham ko'p talab ilmlar e'tiborsiz qoldirgan narsa mana bu. Inson olgan foydalarini yozib borsa, vaqtlar o'tishi bilan juda ham ko'p foydalar uni oldida to'planib qoladi. Keyinchalik shu yozgan daftarlarni bir sira varaqlasa, bir kitob o'qigandek bo'ladi go'yo. Juda ham ko'p ilmlar esiga keladi. Tayyor ilmda, lekin ko'pchilik e'tibor bermaydi. Siz mana shu talab ilmlik asnosida yo'l-yo'lakay chiqqan foydalarni yozib ketmasangiz, zehningizga ishonib, shunday paytlar keladi, attang qilasiz. Birovga aytib bermoqchi bo'lasiz, eslolmaysiz. Hatto Ibn Hajar rahimahulloh o'zlarining zamonining hofizi deyilgan odam, yoshlari ulg'aygandan keyin yoshligida eshitgan foydalarni yozib qo'ymaganligi uchun afsus chekkan nadomat. Keltirib bermoqchi bo'lsa yoki kitob yozayotgan paytda, risola yozayotgan paytda nimanidir keltirmoqchi bo'lgan esda olmagan. Shunda qattiq afsus chekkan. Men shunday foydalarni o'tkazganmanki, yozib qo'ymagan ekanman. Deb ba'zi talabalar shunday. Bir hozir tushunganday, yodlagandek bo'ladi, esimdan chiqmasa kerak deydi. Vaqtlar o'tadi, keyin esda olmay o'tiradi. Mana shundan keyin Ibn Hajar rahimahullohni shogirdlari nima foyda ustozlardan eshitsa yozib qo'ygan ekan bundan buyog'iga. Yozib qo'ysa, go'yo bir bog'lab qo'ygan ilm o'zi aslida ovda bu ov. Mana shu ovni bog'lab qo'ysa keyin qoladi. Bo'lmasa ovga chiqqan odam biladi. Ushasangiz ushadiz, bo'lmasa ketib qochib ketadi. Yozib qo'ymaslik ham shunday. Inson bir foydani keltirmoqchi bo'ladi bir payt kelib, lekin esla olmaydi. Keyin nadomat qiladi. Kitob o'qiyapsiz, da'vat eshityapsiz. Bir sizni ajablantirdi bir foyda, yangilik bo'ldi. Yozing tezda. Siz uchun bir ajoyib foyda keldimi, yozing. Hozir bilinmaydi, shayton ha endi shuni ham yozasanmi deydi. Oddiy narsa-ku.
keyin ham eshitib olasan, keyin ham o'qib olasan. Bu hali oldingni ko'p chiqadi deydi. Uni yozganing bilan ilming ziyoda bo'lib ketamidi? Yozmasang ilmsiz bo'lib qolamidi? Shunaqa narsalar bilan shayton vasvasa qiladi-da, nechta foydalarni oldingizdan o'tkazib olasiz. Bitta foyda bo'lsa ham yozing. Shu foyda sabab balki sizni najotingiz shundadir balki. Oxiratda najot topib ketarsiz balki. Ulamolar aytadilar, men bitta so'z eshitdim, bitta. Shu sabab 30 yil foydalandim deydi. Qarang, haqiqatan hozir har bir kishidan shunday savol bersangiz, shunaqa bir foydalarni olgan bo'ladi hayotida. Har birimizda bor bu narsa, eslab ko'ring. Siz kimdandir bitta zo'r foyda eshitgansiz, shu paytgacha mana foydalanib kelasiz shundan. Yaxshi ham eshitganman shu paytda foydani. Zo'r foydali maslahat bo'lganda deb yuradi hamma odam. Ha shu nimadan ekan shu? Shu foydadan foydalarni yozib ketish kerak. Hatto ulamolar shu foydalarni yozib-yozib kitob shakliga kelgan foydalar. Mana Ibn Qayyim rahimahullohning Al-Fawaid degan kitoblari. Juda ham ajoyib o'zini bobida yozilgan yoki Badaiyul Fawaid degan 6 mujalladagi kitob bor. 6 mujallad. Buning ichida fiqh, tafsir, nahv, balog'a, usul hamma foydalardan esikkigan yozib-yozib ketadigan 6 mujallad. Yoki Ibn Jauziyning Sojil Xotir kitoblari, hayollariga kelgan foydalarni ovlab-ovlab yozib jamlab qo'ygan. Yoki Ibn Aqil al-Hanbali rahimahullohning Al-Funun degan 800 mujalladli kitobi bo'lgan. Mana shu foydalar yozilgan. Qarang, hayoti davomida olgan foydalarni yozib-yozib oxiri 800 mujallad mana ancha-muncha maktablarga sig'maydi. 800 ta kitob. Hozir tasavvur qiling, 800 mujallad foydalar degan kitob bo'lyapti. Yoki Vazir ibn Hubayr rahimahullohning Al-Fawaid al-Avniya degan kitoblari bor. Foydalarni yozgan. Kitob bo'lib jamlangan ekan. Yoki Qoidul Avobid degan 400 mujalladli kitob bor. Foydalarga to'la. Foyda yozilgan 400 mujallad. Yoki Ibn Najjorni foydalar kitobi bor 6 mujallad. Uyunul Fawaid. Yoki Kindiyni tazkira kitoblari bor 50 mujallad foydalarga to'la bo'lgan. Yoki Muqriziyni Majmuul Fawaid va Manbaul Faroid mumkin 50 mujallad atrofida shunaqa foyda yozgan kitobi bor. Yoki Suyutiyni rahimahullohniki 50 mujalladli kitob bor tazkira foyda kitob. Turli xil fanlardan eslatma qilib yozib ketgan. 50 mujallad bo'lgan. Yoki Sofadiyni tazkira kitob bor 30 mujallad. Bundan boshqa ulamolarning foyda kitoblari bor. Ya'ni talab ilm xulosa qiladigan bo'lsak, foydalarni yozib ketish kerak. Muhim foydalarni yozib ketsa, vaqtlar o'tadi, ko'rasiz bu kitob bo'ladi oxiri. Daftarchasiga, bloknotiga yozib ketsa, telefonga emas lekin. Chunki daftarini zarar o'chmaydi, ekran kuyib qolmaydi, format bo'lib ketmaydi masalan. Turaveradi-da, telefon demas lekin. Telefonda zarar o'chib qolsa, talab ilm ham o'chib qolmasdi kerak deb aytadi. Biror savol so'rasangiz, hozir zaryatim yo'q edi deb javob beradimi nima deydi? Chunki ilm telefondaku. Shuning uchun inson daftarchasiga va shu bilan birga qalbiga yozib borish kerak bo'ladi. Allohu alam. Hamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astag'firuka va atubu ilayk.